Salom dostlar, hammaga xayrli kech. Qarshingizda yana Ulug'bek Vlogs. Dostlar, men sizlarga bugun qaysi davlat bayrog'i chiroyliligi haqida so'ramoqchiman. Agar O'zbekiston bayrog'i chiroyli bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib like bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Qanunda ketdik, boshladik videomizni. Hammaga oldindan rahmat. Release your sweat, for it is strong. This trial rhythm must release yourself to it. Despite the billions spent.